Assalomu alaykum. Usta, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Tinchmisiz? Mana pechkangiz mana keldi, qurdik, xudo xohlasa. Topli bo'ldi, hozir yoqib qo'ydik, ishlayapti. O't ham yoqdik, yaxshi. Alloh rozi bo'lsin. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, mana aka. Mana shu holat, mana katta zal uy. Shunga qurdik. Hamma yo'g'i yaxshi inshaalloh. Hozir mana kichkina uyni ham orqasini ko'rsataman. Hammasi yaxshi. Mana aka, buni orqasi. Mana duxovkasi. Mana to'rt bo'ldi. Narsalar yaxshi.